Alaykum, aka ukalar. Mana sizlarga zo'rlar ulashishda davom etamiz, aka ukalar. Jo'jani zo'ri, xudo xohlasa, o'shani 100 talik qon. Документальный jo'ja. Ko'z tumshuqlar nima deyapti, akalar, bir baho beringlarchi. Jo'jani yomon, aka ukalar, xudo xohlasa, 6,5 kiloda bolaga qo'shilgan bu. Летний qilib qo'ydik jo'jani. Olasizlar, qarovini qilasizlar, o'ynayverasizlar. 1,5 metrli fanta ko'rinmayapti buni yonida, aka ukalar. O'zinglar shunga qarab hisobini qilaveringlar. 1,5 metrli fanta даже tizzasidan ekan buni. Jo'ja shunda ham tik turgani yo'q, uyqusirab turibdi. Hozir qorong'ida olib chiqqanimiz uchun. Jo'ja вообще yomon, aka ukalar. 30-40 ta tuxumni oldik, xudo xohlasa, biz foydalanib oldik. Sizlar ham foydalaninglar deb tashlab qo'yyapman, aka ukalar, mana. Kimda kim qiziqqanlar bo'lsa, puliga chiqsa beramiz, aka ukalar. Bo'lmasam tomosha bu jo'ja. Polvon, xudo xohlasa, fevraldagi 14 oylik bo'ldi. Ровно 14 oylik jo'jamiz. Gazlari ham вообще. Sizlar belini tugatalmaysizlar buni. Xudo xohlasa, zo'rlikka o'ynaydigan jo'ja, aka ukalar, любой davrada, любой summada o'ynaydigan jo'ja, xudo xohlasa, polvon. Красавчик, qirol.